Yangi davr dasturiga Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan Ko'ksaroy mahalla fuqarolar yig'ini aholisidan murojaat kelib tushdi. Murojaatda keltirilishicha, ichki ko'chalarning ahvoli abgor, ariqlar chiqindilar bilan to'la. Bundan tashqari zax bosgan ariqlardan ilon kalamushlar chiqib aholiga xavf tug'dirmoqda. Muxbirimiz ushbu mahallada bo'ldi va aholi murojaatlarini o'rgandi. Qo'limizdagi murojaat xatida keltirilishicha mahalla hududidagi ichki ko'chalar nosoz. Yillar davomida ular asfalt qilinmagan. Maxsus trans xizmati ham ko'ngildagidek emas. Xonadonlardan chiqqan maishiy chiqindilar haftalab ko'cha boshida qolib ketadi. Mahalladan o'tgan zovur to'lib bo'lgan. Yog'ingarchilik kunlari ushbu ko'chalarda yurib bo'lmaydi. O'tgan mart oyidagi ahvolni esa ko'z oldingizga keltiravering. Maxsus trans kelib chiqindilar olib chiqib ketadimi o'z vaqtida? 15 kunda kelishga harakat qilishyapti. Yomg'irgarchilik bo'lganda anoladan amolikir azni cho'zilishi endi tushunaman. Mayli, yomg'irgarchilik dedik, amolikir shaharlarda misol uchun yomg'ir yog'sa ham keladi-ku. Bizda nimagadir u narsa sal sustroq. Mana shu ko'chamizda 10 chonqir. Kelgan anti bitta poliklinika bor. O'sha poliklinikani anaqasi har yili shahar to'ktiradi bechara. To'ktiradi-da, keyin u shahar uyaqqa uchadi, bu yoqqa uchadi. Shahardan biz yurganimizda qiynalib yuramiz-da. 5 yil oldin biz hokimiyatga ham borganmiz. Bittan bolalar yuradi maktabga, kattalar yuradi, yosh kattalar yuradi. Qanaqa qilib yuradi? Yomg'ir yog'sa, qor yog'sa, mana yozda chang. Suhbatimizga mahalla raisi ham qo'shildi. Aslida ushbu muammolarni bartaraf etishga mahalla oqsoqoli bosh bo'lishi kerak emasmi? 731 ta xonadon bor, 4020 ta aholim bor. Endi buni yetishgan murojaat, biz ham murojaat qilganmiz. Hozir endi shu kunda mana open budget ochildi. Open budget, lekin hokimiyat aytibdi, pul ajratilgan. Shu open budgetni endi mahalla birgalikda yutib olsanglar deyapti. Qilamiz, qilmaymiz demayapti. Shunga hozir biz harakat qilamiz, o'zingizning xabarligi bor. Biz Toshkent viloyati Toshkent tumani hokimiyati mutasaddilari bilan bog'landik va ular mahallaga yetib kelishdi. Birma-bir muammolar bilan tanishib bo'lgach, ularning yechimlari xususida o'z fikrlarini bildirishdi. Open budget dasturiga Bulani ko'chasi hozir fuqarolarimiz, mana raisimiz, rais o'rinbosarlari tomonidan aynan ko'cha taklif sifatida kiritildi. Hozir aytganlarida 2000 tadan ortiq ovoz to'plab 6-chi o'rinda turibdi. Tuman bo'yicha 6 milliarddan oshib byudjet pulimiz hokim byudjetga yo'naltirilgan. Bularniki hozirgi holati bo'yicha 6-chi o'rinda yutib turibdi. Hozir tartib shunaqa, fuqarolar qancha ko'p tashabbus ko'rsatsa, mana ko'chamni asfalt qilib ber, mana ko'chamni asfalt qilib ber deb, o'sha ko'cha asfalt bo'ladi. Biz anaqani dasturni berganimizda aytishki, Toshkent tumaniga Qibraydan suv kelayotgan bo'lsa, qanaqa qilib biz asfalt qilasizlar, hozir hali suv o'tmagan joyga. Mana hozir ko'chalarni asfalt qilib ketdik deylik dastur bilan. Maygacha suv keladi deyildi Qibraydan. Suvchilar keladi-da, hozir asfaltlarni yana ko'laydi. Chunki tagidan shlyanka o'tkazish kerak har birtalarning xonadonlariga suv kirgizish uchun. Qanaqa qilib biz qilgan asfaltimizni 2 oydan keyin yana buzib suv ko'laymiz. O'sha uchun o'tgan yili ko'chalar asfalt qilinmasdan qoldi. Mana bu yil xudo xolos suv kelgandan keyin aytildiki, suv kelgandan keyin To'labek hududining hech qaysi ko'chasi og'ir ko'chalar qolmaydi, davlat dasturi bilan investitsiyaga tushirilib asfalt qilinadi deyildi. Ikkinchisi kalamish ilon deganlaringizni mana kalamish kimdir deganlar, kalamish chayon ilonlar bo'layotgan bo'lsa, uni ham ses bilan veterinariyani chaqiramiz. Bundan muammo yo'q, nazoratimga olaman. O'ylaymizki, bu safar muammolarga yechim topiladi. Ular qog'ozlarda qolib ketmaydi. Chunki poytaxt markazidan uncha uzoq bo'lmagan Ko'ksaroy mahalla fuqarolarini suv, asfalt, chiroq muammolari yillar davomida qiynab kelgan. Biz esa albatta ijobiy natija kutib qolamiz. Lobar Mirsotova, Nurullo Xayrullayev, Yoshlar.